Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Mavlona Muhiddin Ulug'bek madrasasiga mudarris etib tayinlangan yili Salohiddin Zargar xuddi shu hovlida butun Samarqand ahli irfoniga osh bergan edi. Oshga jannat makon ustod Qozizoda Rumiy bilan on hazratlari ham tashrif buyurgan edilar. O'shanda Salohiddin Zargar suyukli o'g'li Mavlona Muhiddin uchun yiqqan nodir qo'lyozmalarini ko'z-ko'z qilib, a'lo hazratlarining tahsiniga sazovor bo'lgan edi. Zotan bu mavqe, bu obro, bu boylik hammasi Mirzo Ulug'bek orqasida ortirilgan edi. Ustod shogirdi Mavlona Muhiddinni shunday suyar, uning ilmi va salohiyatlarini shunday yuksak baholar ediki, yoshligiga qaramay mudarrislikka ko'tarib, katta nafaqa tayin qildi. O'g'liga bo'lgan bu hurmat ehtirom tufayli otasi Hoja Salohiddin Zargar Tarxon nomini oldi. Mirzo Ulug'bek unga savdo ahlidan hech biriga bermagan imtiyozlarni berdi, hatto tamg'adan ham ozod qildi. Qisqasi Salohiddin Zargar Movarounnahrdagi eng nufuzli odamlardan biriga, eng katta savdogarga aylandi. Endi bo'lsa, hayhot. Alaqushchi oyoq sharbalarini eshitib boshini ko'tardi. Bo'sag'ada fil tishidan yasalgan oppoq asosiga tayanib, Hoja Salohiddin Zargar turardi. Ignida qizil movut ton, boshida zar bilan tikilgan uchlik gilam duppi. Salohiddin Zargar poygakda to'xtab, paxmoq qoshlari ostiga yashiringan tirak ko'zlari bilan Alaqushchiga tikilib qolgan edi. 70 ga borgan bu cholning qaddi-qomati, uzunchoq oppoq yuzi, hatto kiyinishida qandaydir pinxoniy bir go'zallik bor. O'zi ham mushtekkina bo'lsa-da, zuvalasi pishiq, nigohi o'tkir edi. Alaqushchi o'rnidan turib, tavozi bilan salom berdi. Chol fil tishidan yasalgan bandiga dur va yoqut qadalgan asosini devorga suyab, to'rdagi ko'rpachaga o'tib o'tirdi. O'tirarkan, Alaqushchi bilan o'g'liga ikki yonidan joy ko'rsatdi. Boya dasturxon yozgan yosh mahram sharpasiz odimlab kirib, o'rtadagi kumush barkashni olib chiqib ketdi va bir lahzadan keyin tilla barkashda yangi meva-cheva olib kirdi. To bu ishning hammasi bajo keltirilmaguncha Salohiddin Zargar chirq etmadi. Yosh mahram orqasi bilan yurib chiqib ketgandan keyingina boshini ko'tarib, o'tkir ko'zlarini Alaqushchiga tikdi. Ko'p bo'ldi. Faqir kulbamizga qadam ranjida qilmagan edilar. Endi xush kelibsiz, Mavlono. Alaqushchi uning faqir kulbamiz deganiga ichida bir kulib qo'ydi. Tashakkur sizga. Huzuringizga bir niyatda tashrif buyurgan edim, taqsir. Mavlono Muhiddin bayon qilgandir. Salohiddin Zargar bayon qildi degan ma'noda bosh irg'adi. So'ng qo'lidagi piyoladan xushbo'y choy ho'plarkan sekin dedi. Bu muammoni muhokama qilmoqdan burun sizga ayta turgan bir og'iz so'zim bor, Mavlono. Siz Mirzo Ulug'bek hazratlari toju taxtdan ayrilganidan xabaringiz bormi? Cholning qalin qoshlari tagiga yashiringan chag'ir ko'zlari tikonday qadalib turardi. Yo'q, kamina tunda on hazratimning huzurida edim. Davlatpanoh bugun subhidam lashkar tortib. Salohiddin Tarxon toqatsizlanib yelkasini uchirdi. Ma'lumingiz bo'lg'ay, shahzodayi juvonbaxt Mirzo Abdullatifning lashkari shu soniyada dovonda turibdi. A'lo hazratlarining jamiki sarkardalari taxtimizning valiahdi Abdullatifga bayat etgandir. Alaqushchi buni kechasi ustodning o'ksiz ruhidanoq sezgan edi, lekin Salohiddin Zargarning saltanat sirlarini bu qadar yaxshi bilishi uni hayratga soldi. Ullol bo'lib yer ostidan Mavlona Muhiddinga qaradi. Mavlona Muhiddin go'yo bu noxush xabardan ezilib ketayotganday boshini yelkalari orasiga olib, g'ujanak bo'lib o'tirardi. Endi sizga bir so'roq, Mavlono, bu mushkul vaziyatda kazm etgan yumushingiz nechog'li xatarli ekanini mulohaza qilib ko'rdingizmi? Salohiddin Zargar piyolasini o'g'liga uzatib, Alaqushchiga tik boqdi. Alaqushchi ha, mulohaza qilib ko'rdim demoqchi edi, lekin chol ovozini xiyol ko'tarib,
Yana ma'lumingiz bo'lsin kim, dedi. Siz yashirib olib qolmoqqa jazm etgan ilm durdonalari o'tda yondirilmoqqa fatvo qilingandir. Ala qushchi bir sapchib tushdi. Qaysi johil bu fatvoni bermishdir? Shayxul Islom bo'lmoq orzusida yurgan anov johil Hazrat Xomush ermasmi? Bu so'zdan xulosa shukim, dedi Salohiddin Zargar uning savoliga javob bermay. Kutubxonani yashirib, kufr kitoblarini asrab qolmoqni niyat qilgan osiy banda ham o'shal kitoblar gulxonida yonmog'i muhaqqaqdir. Buni astoydil muhokama qilib ko'rdingizmi, o'g'lim? So'nggi so'zlarni aytayotganda cholning ovozi tahdid bilan yangradi-yu, ala qushchi beixtiyor seskanib ketdi. Ko'pni ko'rgan, ham bu dunyo lazzatini totgan, ham umrida ko'p aziyat chekkan bu o'ktam cholning samimiyligi beshak, beshubha edi. Lekin nechun bu so'zlar ala qushchining yuragiga g'ulu soldi? Nechun tunda ustod xavf-xatardan so'z ochganida cho'chimagan odam endi cho'chidi? Yo unda ish bunchalik qaltis ekanini bilmas edimi? Bas, bilganda nima qilardi? Tanlagan yo'lidan qaytarmidi? Ilm fanni tark etib, taqvo yo'liga o'tarmidi? Ulug'bek madrasasini, rasadxonani tashlab, mudarrislik taqiyasini yechib, boshiga imomlik dastorini o'rarmidi? Uning o'ylanib qolganini ko'rgan Salohiddin Zargar, "O'g'lim Ali", dedi, ovozi mayinlashib. "Alloh taolo shohid, men sizni o'z farzandimdan a'lo ko'raman. Sizning boshingizga tushgan musibat o'z pushti kamarimdan bo'lgan o'g'lim boshiga tushgan musibat bo'lar. Alqissa, bu ishda ming chandon ehtiyot bo'lmog'ingizni ota o'rnida maslahat qilaman." Cholning gaplaridagi samimiyat ala qushchining yuragiga jiz etib tegdi. U minnatdorchilik bildirishga og'iz juftladi-yu, esiga yana ustod tushib, o'zidan g'ijindi. "Pur hikmat nasihatlaringiz uchun tashakkur taqsir", dedi ala qushchi. "Faqir sizning nasihatlaringiz samimiy ekaniga shubha qilmas men". Ammo ala qushchi hayajonlanib, qult etib yutindi. "Ammo siz oddiy durdonalar tilla va javohirlar to'g'risida emas, ilm javohirlari to'g'risida boradir. Insoniyatning eng yetuk farzandlari bunyod etgan xazina ustida boradir. Sizga ma'lumdir, ustod Mirzo Ulug'bek bu xazinani salkam 40 yil yig'mishdir. Faqir esa ustod Mirzo Ulug'bekning mehri saxovati tufayli odam bo'lgan men. Ustodning non tuzini bergan ilmini unutgan shogird ko'r bo'lur taqsir. Bas, kamina o'z boshimni asrab qolmoq murodida ustodning rayini qaytargandan ko'ra, siz aytgan xurofot gulxonida yonmoqni afzal ko'rur men. Hayajondan nafasi bo'g'ilgan ala qushchi chuqur tin olib zimdan Mavlono Muhiddinga ko'z tashladi. Mavlono Muhiddin hamon boyagi vaziyatda churq etmay o'tirar, faqat duxoba taqiya kiygan boshi yana ham pastroq egilgan edi. Mavlono ala qushchi, dedi chol, oppoq qoshlarini silab. Siz ko'p balandparvoz, ko'p ulug' so'z aytdingiz. Ammo osiy bandani af eting. Bu so'zni sizday ko'pni ko'rgan zakiy Mavlono ermas, ilm dargohiga endi qadam ranjida qilgan 15 yashar yosh talaba so'zlasa yarashur edi. Salohiddin Zargar ala qushchining gapirmoqchi ekanini ko'rib, qo'lini ko'tardi. So'zimning berdisini aytmoqqa ijozat etgaysiz Mavlono. Siz a'lo hazratlarining mehri oqibatidan so'zladingiz. Durust. Ul zoti sharifning mehri saxovatini unutmoq ko'rlik bo'ladi. Ammo sizga bir savolim bor. Marhamat taqsir. Siz suyukli nabiram Xurshida bibini Amir Ibrohimbekning kenja o'g'liga nikohlab berganimdan xabaringiz bordir. Xabarim bor, ammo bu ojizamiz Shahzoda Abdulaziz tufayli baxtiqaro bo'lganidan xabaringiz bormi? Dedi Salohiddin Zargar va to'satdan ko'ziga yosh oldi. Bilmasangiz bilib qo'ying Mavlono.
Mirzo Ulug'bekning suyukli farzandi, Shahzoda Abdulaziz kuyovimizni qatl ettirib, bir bandai mo'minning mankuhasini tortib oldi hamda payg'ambar alayhissalom makruh deb bilgan haramxonaga joriya qildi. Biz davlat panoh Mirzo Ulug'bekdan mehr saxovat ko'rgan bo'lsak, uning suyukli zurriyotidan mislsiz aziyat chektik Mavlono Ali. Chol cho'ntagidan anbar hidi anqigan ipak rumolchasini olib, ko'z yoshlarini artdi. Mavlono Muhiddin ham hiqillab qolganini ko'rgan alaqushchi ko'zlarini olib qochdi. Esiga ustodning gaplari tushdi. Uning jismi nogiron ali, qalbi mahzun. Hay attang, jismi nogiron, qalbi mahzun bu shahzoda ulug' padarining boshiga ne kulfatlar solmadi. Bir ikki oy Samarqandda qolganida ko'p amirlarni ta'ziq ostiga olib, on hazratlariga qarshi qo'ydi. Ustod esa ota ekan, uni jismi nogiron, qalbi mahzun deb qon yutadi. Ustod shahzodaning bu razil kirdikoridan bexabar erkan, uzr so'radilar, dedi alaqushchi. Salohiddin zargar yuzini bujmaytirib qo'l siltadi. Uzrdan ne foyda? Bular ish bo'lib o'tgandir Mavlono. Alaqushchining ko'z oldiga yo'lda uchragan qalandar qarnoqi kelib, erigan ko'ngli qayta muzladi. Ha, ta'assuflar bo'lg'aykim, g'isht qolipidan ko'chgandir, va lekin shahzodaning bu tuban yumushi uchun ustoddan yuz o'girmoq insofdan bo'lmas taqsir. Salohiddin zargar asabiylashib, bir qo'zg'alib oldi. Mavlono Ali, har bandai mo'minning izmi ixtiyori o'zidadir. Siz bu xatarli yumushga bel bog'labsiz, ixtiyor o'zingizda. Ammo siz ta'rif etgan noyob xazina deb kamina bor yo'g'imni, avlodu ajdodlarimning hayot mamotini qurbon qilmoqni lozim ko'rmayman. Vassalom. Nihoyat bu qari tulki ko'nglidagi bor gapni aytdi. Alaqushchi vujudini qamrab olgan titroqni zo'r bosib cholga yuzlandi. Siz bu xatarli yumushdan cho'chimasangiz ham bo'lar edi taqsir. Huzuringizga kelmoqdan muddao ozroq pul va maslahat so'ramoq edi xolos. Pul? Qo'rqmang taqsir, dedi alaqushchi. Pul so'zini eshitgan Salohiddin zargarning darhol sergaklanganini ko'rib, ustod bu ishda darkor bo'lar deb biroz tilla va qimmatbaho toshlar qoldirdi. Salohiddin Tarxon entikib, qimmatbaho toshlar deb so'radi. Qanday toshlar? Kamina bu toshlarning qiymatini bilmayman, ammo ustod aytdilarki, bu toshlar bobosi Amir Temurdan qolgandir. Salohiddin zargarning yuziga qon tepib, chuqur botgan tirak ko'zlari chaqnab ketdi. Jannat makon Amir Temur toshlari. Mavlono bu toshlarni olib keldilarmi? Yo yashirmishmi? Yashirdim. Qayga? Dedi chol shivirlab. Ishonchli joygami? Alaqushchining ko'z oldiga kitob terilgan javon kelib, ichida kulimsirab qo'ydi. Ha, Amir Temur toshlari. Ehtiyot bo'lmoq kerak. Zinhor ba'zinhor ehtiyot bo'lmoq kerak. Zero ajab ermas kim Mirzo Ulug'bekning ilm durdonalarini bobosi Amir Temurning shu toshlari asrab qolsa. Ammo chol Alaqushchi tomonga engashib yana shivirladi. Bu so'zni yolg'iz faqir eshitdi Mavlono, boshqa bir kimsa eshitmasin. Bu so'zni o'g'lim ham eshitmasin. Salohiddin zargargina emas, Mavlono Muhiddin ham rangi uchib, ko'zlari allaqanday charaqlab ketganini ko'rgan Alaqushchining ko'nglidan bu sirni ochib to'g'ri qildimmi, yo'qmi degan fikr o'tdi. Shu sabab bo'ldimi, yo Salohiddin zargarning tahdidli so'zlari qattiq ta'sir etdimi, ishqilib Alaqushchi ota bola bilan xayrlasharkan, yuragiga sovuq bir vahima yopirilib keldi-yu, nechukdir hujrada mung'ayib o'tirgan enasi tilla bibi esiga tushib, yuragi uvushib ketdi. Mirzo Ulug'bek Bultur Bag'dod xalifasi inom qilib yuborgan arabiy oq bedovida xayolga cho'mib borardi.
Amir Jondor bilan Amir Sultonshoh Barlos boshchiligidagi Xirovul qismlar qo'shindan ilgarilab ketgan bir necha tuman chap qanot va qalb lashkari orqada kelar, lashkarning ketidan aslaha ortilgan tuya va xachirlar, bakovullar bilan saroy mahramlarining soyabon aravalari sudralib kelardi. Butun qo'shin bir ikki tumandan oshmasa ham keng dasht lashkarga to'lib ketganga o'xshar, sipohlar son-sanoqsiz tuyular, otlarning kishnashi, eshak va xachirlarning hangrashi, tuyalarning bo'kirishi yeru ko'kni larzaga solgan edi. Odatda bunday yurishlarda a'lo hazratni o'rab oladigan amirlar, tuman boshliqlari va muqarrab us-sultonlar bugun bir muncha orqada kelar, go'yo Mirzo Ulug'bekning xayolini buzishni istamas edilar. Yolg'iz shahzoda Abdulaziz ustiga yo'lbars terisi yopingan badaviy arg'umog'ini achchiq qamchilab dam oldinga, dam yon verdagi qirlarga choptirib chiqar, u o'zini betashvish, beparvo ko'rsatishga urinar, lekin allaqanday xastalik cho'kkan ko'zlari bejo chaqnar, qalbi sarosimada ekani qonsiz so'nik yuzida shundoq aks etib turardi. Lekin Mirzo Ulug'bek o'g'liga qaramas, u hamon notinch xayollar girdobida to'lg'anar edi. Jayxon safaridan qaytganidan beri qantarib qo'yilgan arabiy oq bedov kumush suvlig'ini chaynab betoqat talpinar, depsinib yulqinar, bu keng dashtda qushday uchqisi kelardi. Oq bedov yulqinib sakraganida uning peshonasidagi kokiliga bog'langan tilla qo'ng'iroqchalar, nafis jiringlar, kumush egarga taqilgan nozik halqachalar ajib ovozlar chiqarib shaldirar, lekin Mirzo Ulug'bek bularning hech birini eshitmas, u hatto suyukli oq bedovi yulqinib oldinga talpinayotganini ham sezmas, faqat o'zi payqamagani holda qo'lidagi ipak tizginni mahkam ushlab o'tirardi. Avvalgi kuni kechasi g'amanduqdan uyqusi qochgan Mirzo Ulug'bek eski kitoblarni varaqlab o'tirib, g'aroyib bir hikoyatga ko'zi tushdi. Kunlardan bir kuni dong'i olamga ketgan Hind podshosi o'zining eng yaqin mahramlari bilan ovga chiqqanmish. Mahramlari orasida yolg'iz o'g'li ham bor ekan. Podsho yelkasiga suyukli qora burgutini qo'ndirib, daryo yoqalab ot choptirib borar ekan. Orqada amirlar va navkarlar chopib kelarkan. Podsho uzoqlashib ketayotganini ko'rgan navkarlardan biri, "Podshohi olam, to'xtang, bu to'qaylar xatarli, qamishzorlarda yo'lbars bor", deb qichqiribdi. Lekin podsho uning gapiga quloq solmay, oldinga intilibdi. Arg'imog'iga achchiq qamchi bosib to'qayzorga ot soldirib ketibdi. Banogoh ot tuyoqlari tagidan ikkita tillarang tulki chiqib qochibdi. Podsho arg'imog'ining boshini qo'yib quvib borarkan, tulkilar oldin to'rttaga, keyin sakkiztaga aylangan, ba'zilari go'yo uni mazah qilayotganday boshlarini burib tirjaygan emish. Shunda podsho darg'azab bo'lib, qanot qoqib talpingan suyukli burgutini qo'yib yuboribdi. Lekin osmonga chiqqan suyukli burguti ot tuyoqlari ostida jilpanglagan tulkilarga emas, uning o'ziga hamla qilibdi. Podsho jon achchig'ida xanjarini sug'urib olib, burgutga o'qtalibdi. Ammo burgut chap berib, uning o'ng ko'zini o'yib olibdi-yu, chap ko'ziga chang solibdi. Podsho dodlab, yolg'iz ko'zi bilan qarasa, qora burgut emas, qora libos kiyib, burgut qiyofasiga kirgan o'z farzandi bo'lib chiqibdi. Mana ikki kun bo'ldi. Bu hikoyat xayolidan ko'tarilmaydi. Hozir ham shu hikoyatni o'ylab borarkan, nechundir bundan chorak asr muqaddam Qipchoq xoni Baroxxon unga qarshi bosh ko'tarib chiqqanida ko'rgan yomon bir tushi esiga tushdi. Bu tushi Sayxun bo'ylarida Yassi va Sig'noq shaharlari uchun bo'lgan jangu jadalda ro'yobga chiqqan edi. Mana o'sha tushni ko'rganiga salkam chorak asr o'tdi, lekin hanuzgacha esidan chiqmaydi. Yoshi 15ga to'lmasdanoq Mavaraunnahr taxtiga o'tirgan Mirzo Ulug'bek go'yo Yassi shahrida Pir Murshid Yassaviy maqbarasi tepasida o'ynab yurarmish. To'g'rirog'i, nosuyukli xotini O'g'a begimdan qochib, maqbara tepasiga chiqib olganmish.
Xitoy ipak matolarga o'rangan, quloqlariga og'ir hindu ziraklari, qo'llariga Bag'dodi oltin bilaguzuklar taqqan, burni puchuq, xunuk og'a begim Mirzo Ulug'bekni quvib, daxmaning tepasiga chiqarmish, etagiga yopishib, zino qilishga da'vat etarmish. Shunda Mirzo Ulug'bek o'zini lojuvard gumbaz ustidan pastga otarmish, lekin yerga qulab tushmasemish, nogahon qanot paydo qilib, qush bo'lib uchib ketarmish. Ammo O'g'abegim ham kalqatga aylanib, uni yana ta'qib qilarmish. Mirzo Ulug'bek o'zini yassi bog'lariga urarmish, lekin kalqat qiyofasiga kirgan O'g'abegim darhol bog'lar ustida paydo bo'larmish. Mirzo Ulug'bek undan qochib, yana lojuvard gumbaz tepasiga qo'narmish. Shunda qabrdan bobosi Amir Temurning o'ktam ovozi yangrar emish. "Hoy shahzodayi valaxtim Muhammad Tarag'ay, qayga qochirsen? To'xta!" Mirzo Ulug'bek qarasa, qabr ustida jannatmakon Pir Murshid emas, bobosi Amir Temur turar emish. Egnida qora mavut chakmon, boshida uchi nayzasimon mis dubulg'a, belidagi kamarida oltin sopli qilich. Bobosi qovog'ini solib, darg'azab bo'lib turarmish. "Sulton Muhammad Tarag'ay," dermish u, qovog'i yozilmay. "Men seni 14 yashar chog'ingda Movarounnahr taxtiga o'tkazganimda umidim shu edimi? Qani aytchi, Movarounnahr sultoni, men bu dashta azimda Hoja Ahmad Yassaviyga bu maqbarai muazzamni nechun qurdirdim? Murodim ne edi manim?" Uni hamisha erkalab gapiradigan bobosining tovushidagi bu qahr Mirzo Ulug'bekni seskantirsa ham, o'zini bosib javob berarmish. "Bu maqbarai muazzamni qurdirishdan muddaoingiz ul pir murshid Hoja Ahmad Yassaviy hazratlarining pokiza ruhini shod etmoqdir, qiblagoh." "Ha, pokiza ruhlarni shod etmoq," deb kularmish Amir Temur. "Bu maqbarani tiklamoqdan yana bir murodim birlamchi qora xalqni, ikkilamchi oltin o'rda ila qalmoq va dashti qipchoq xoqonlarini titratmoq edi. Notinch qora xalq bu daxmai muazzamni ko'rib dahshatga tushsin, tunu kun tiz cho'kib tavof qilsin. Eski g'animlarim bo'lmish oltin o'rda ila qalmoq xoqonlari esa mening sarhadim shu mahobatli maqbara ekanini bilib daf bo'lsin. Ani bosib o'tmoqdan hayiqsin deb barpo etgan edim buni. Attang, oltin taxtimni senga ishonib topshirganimda ne bo'ldi? Ana pastga qara. Quzg'un Baroqbek suvorilari shaharni zabt etar, bu muqaddas dargohni toptar, xor qilar." Bobosi qaltiroq bosib, qisiq ko'zlarida o't chaqnab, shaharga imo qilarmish. Mirzo Ulug'bek qarasa, atrofidagi shahar ko'chalarida, ikki yoni rasta mavzelarda qalmoq bashara suvorilar, oysimon egri qilichlarni o'ynatgan yasovullar suron solib o't o'ynatishar, uylarga o't qo'yishar, hamma yoq dud va yong'in ichida qolgan emish. "Movarounnahr o't ichida qoldi," baqirarmish bobosi. "Sen esa bu orsiz xotining bilan bu mozor ustida besharm hayo o'ynashib yurarsen. Bilib qo'y, boshingga bu tojni men qo'ndirgan edim. Men olib tashlayman. Yo bu badxohlarni sarhadimdan daf etasen, yo tojimni qaytarib berasen." Amir Temur qahr bilan unga tomon yurarmish. Mirzo Ulug'bek dahshatga tushib, orqaga tisarlarmish. U go'yo asfalasofinga qulayotganday bo'lib uyg'onib ketdi. Lekin o'shanda uni bu mudhish tushdan ham ko'ra ko'proq hayratga solgan narsa shu bo'ldiki, tong paytida olis yassidan uning huzuriga 10 nafar yigit arz qilib keldi. Sayxun sohilida ko'chmanchilik qilib yurgan Baroqbek Botir yassi va sig'inoq shaharlarini zabt etib, shahar tevaragidagi gulday qishloqlarni talon-taroj qilgan emish. Hayratga tushgan Mirzo Ulug'bek o'sha zahoti yog' lashkar to'plab Baroqxonga qarshi yurish boshladi. Shu shoshqaloqlik sabab bo'ldimi, boshqami, sig'inoq yonida, Sayxun bo'ylarida bo'lgan suronli jangda ko'rgan tushi ro'yobga chiqdi. Agar tunda ala qushchi aytgan qalandar qarnoqiy o'z yigitlari bilan dashti qipchoqlar safiga yorib kirib, otaning jilovidan tortib olib chiqib ketmaganida Mirzo Ulug'bek ehtimol o'z g'animi Baroqbek qo'liga asir tushib, sharmandayi sharmisor bo'lardi.
Yo Rabbi, unda u tush, bu safar bu hikoyat, undagidan ham dahshatli hikoyat. Bir ko'zini o'yib olib, ikkinchi ko'ziga chang solgan qora burgut. Ish qilib o'zing shafe bo'lg'ay sen, Xudovandi Karim. Mana bir hafta bo'ldiki, u har kecha zoyicha ko'radi. Yulduzlar harakatini kuzatib, o'z taqdirini bilmoqni istaydi. Lekin aniq bir fikrga kela olmaydi. Ilgari sutday oydin ko'rinadigan narsalar endi allaqanday tuman bilan o'ralgan. Yo ko'k unga o'z sirlarini ochishni tilamas, yo uning aql ko'zgusi xiralashib qolgan. Miyasi g'ovlab ketgan Mirzo Ulug'bek boshini ko'tarib yon veriga qaradi. Oftob ko'rinmas, osmonni qora bulut qoplab olgan edi. Dalalar va adirlarda, o'rib olingan bug'doyzorlarda, hatto olis yaqindagi bog'larda biron bir odam qorasi ko'zga chalinmas, hatto qirlarda mollar ham ko'rinmas edi. Go'yo Mirzo Ulug'bek lashkari emas, talanchi qo'shin bostirib kelayotganday, tirik jon borki, bari qochib in-iniga kirib ketgan. Ha, fuqaro bobosi Amir Temur davridayoq jang-jadaldan bezgan, yuragi zirqirab qolgan. Bu qo'shin yo'lni changitib, qir va adirlarni podaday qoplab ketayotgan bu lashkar kimniki? Ma'rifatparvar shoh Mirzo Ulug'beknikimi, yo shahzoda Abdullatifnikimi, yo boshqa bir beshafqat xoqonning bosqinchi suvorilarimi? Fuqaro buni bilgisi kelmaydi. U urushdan charchagan, shohlarning qatl-qirg'inidan bezgan.